Endi StarMix YouTube'da hammaga assalomu alaykum. Biz shu kungacha o'z faoliyatimizni Instagram va Telegram ijtimoiy tarmoqlarida olib borib kelganmiz va bugungi kundan boshlab yanada ko'proq ma'lumot berish maqsadida YouTube kanalimizni boshladik. Keyinda sizlarga StarMix haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Brendimiz 2003-yildan beri o'z ish faoliyatini olib boradi va asosan zargarlar uchun barcha turdagi asbob-uskunalarni savdo-sotig'i bilan shug'ullanamiz. Biz o'z mahsulotlarimizni Xitoy, Turkiya, Amerika, Germaniya, Italiya va Angliya davlatlaridan qo'shma hamkorlikda zargarlarimiz uchun yetkazib kelamiz. Hozirgi kunda Toshkentda 3 ta do'konimiz bor. Birinchisi Bozor Shuhrat chorrahasida joylashgan. Ikkinchi do'konimiz ham shu lokatsiyaga juda ham yaqin. Ammo vosk modellari va tosh savdosi bilan shug'ullanadi. Uchinchi do'konimiz esa Pendeski chorrahasida joylashgan. Videoni boshida aytib o'tganimizdek, YouTube kanalimiz mahsulotlarimizni to'liq ma'lumot berish uchun ochilgan. Sizni qiziqtirgan asbob-uskunalar bo'lsa, o'z fikringizni izohda yozib qoldiring va keyingi videomiz shu haqida bo'ladi. Kontentimiz manfaatli hisoblasangiz obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat.